Hamaga salom. Faqat hech narsa qilmaydigan odamgina xatolikka yo'l qo'ymasligi mumkin. Biroq xatolar ham har xil bo'ladi. Ba'zilari bizga tajriba, boshqalari esa yo'qotishlar keltiradi. Har holda boshqalarning xatolaridan saboq olish yaxshiroqdir. Bugungi videoda siz hech kim yo'l qo'yish kerak bo'lmagan xatolarni ko'rasiz. Like bosing va yo'l qo'yish kerak bo'lmagan xatolar haqidagi videoyimizni oxirigacha tomosha qiling. Boshqa mashinani ilashtirmasdan bu tepalikdan pastga tushishning iloji yo'q edi. Haydovchilar o'z o'rindiqlaridan qo'zg'alganlarda nimani umid qilishganini bilmadim-ku, biroq boshqa tomondan o'ylaganda nima bu mashinadagilar joydan qimirlamay bahor kelishini kutishlari kerakmidi deb o'ylab qolasan. Bu mashina haydovchisining asosiy xatosi bu uning qumga haydagan edi. Endi uni joydan siljitish oson bo'lmaydi. Bamperni yulib tashlash osonroq tuyulgan ko'rinadi. Qiziq, bu seyfda qancha pul bor ekan? Uni tashish unchalik oson bo'lmaydi menimcha. U bunga arziydimi? Biroq mashinani ta'mirlash endi qimmatga tushishi aniq. Agar siz hali ham ayol haydovchilarga shubha bilan qarasangiz, bu kadrlarga qarang. Bu yerda hech qanday izohga hojat yo'q. Ko'rib turganingizdek, barcha haydovchilar ham jinsidan qat'iy nazar kulgili xatolarga yo'l qo'yishadi. Bu odamlarga nima bo'lganini bilmayman, biroq yo'lda ular o'zlarini biroz g'alati tutishdi. Hamma yaxshi biladiki, yaxta sotib olish uchun ko'p pul kerak bo'ladi. Shuning uchun ularning ustidagi mayda teshik ham katta xarajatdir. Biroq yaxta boshqasini urib, dokka tortdi. Yaxta chiroq ustuniga tegib, ustunni qulatib tushirdi. Buznapoya haqiqiy daho tomonidan yaratilgan. Kelinglar uni bir ko'rishda baholamaylik. Ehtimol buznapoya qandaydir quest xonasida joylashgan bo'lsa kerak va unga ko'tarilish quest ishtirokchilari yechib kerak bo'lgan jumboqli vazifalardan biridir. Men bunday manzarani qanday izohlashga hayronman. Balki juda badavlat odamlar sakrash o'yinini o'z mashinalarida o'ynashgandir. Nima ham derdik? Boylarning o'ziga xos xususiyatlari bor. Men albatta injener emasman, lekin hammaga shundoq ham ko'rinib turibdiki, bu yerdagi kran hajmi va vazni jihatidan kemadan ancha yengil. Ishchilar nimaning hisobini olishganini bilmadim-ku, biroq natijada kran suvga quladi. Yuk mashinasining haydovchisi mashinam samolyotning tagidan o'tib keta oladi deb o'ylagan. Balki unga shunday tuyulgandir. Ammo u shunchaki samolyotni aylanib o'tganida shuncha muammo bo'lmagan bo'lar edi. Umid qilamizki, bu haydovchi kelajakda o'z xatosini to'g'rilaydi va biroz e'tiborliroq bo'ladi. Forklift haydovchisi qutilarni siljitmoqchi bo'ldi, lekin ular shunchaki uning ustiga tushib ketdi. Dengizda ikkita ulkan kruz kemasi to'qnashdi. Biri ikkinchisini burni bilan urdi. Menimcha qimmatbaho kabinalar shikastlangan ko'rinadi. Endi ta'mir uchun anchagina mablag' ketadigan ko'rinadi. Kranga yukni ko'targanda u bardosh beradimi yoki yo'qligini aniq hisoblash muhim ahamiyat kasb etadi. Bu safar juda qalbi xatoga yo'l qo'yildi va kran qulab tushdi. Qaysidir vaqt pritsep platformasi mashinadan uzilib ketgan, biroq yurishda davom etgan. U hech qaysi transportga urilib ketmagani mo'jiza albatta. Oy yo'q, u urilib ketgan ko'rinadi. Barchamizga ma'lumki, o't o'chirish mashinasiga svetoforning qizil chirog'ida ham harakatlanishga ruxsat berilgan. Biroq uning oldidagi mana bu yashil mashina biroz chetga o'tib yo'l berish o'rniga, hattoki yashil chiroq yonganda ham joydan qo'zg'almay turibdi. Bu yigit esa yoqilg'i to'ldirib bo'lgandan so'ng shlangni chiqarishni unutdi va kolonkani o'zi bilan ko'chirib ketay dedi. Ba'zi shunday e'tiborsizlik insonga qimmatga tushishi mumkin. Bu yigit endigina yangi mashinani sotib oldi, biroq uni salondan olib chiqishni ham eplay olmadi. Biroq bir tomondan bu yaxshilikka. Kim biladi deysiz, agar bu yigit yo'lga chiqib ketganida nimalar bo'lishini izohlash qiyin.
Audio R8 Spider bu kuchli superkar, uning narxi taxminan 100 ming dollarni tashkil qiladi. Lekin u tabiatning g'azabidan mutlaqo himoyatsiz bo'lib chiqdi. Mumbayda 4 soat ichida deyarli yarim metr yog'ingarchilik tushganda mashinani suv bosdi va egasi yig'lab yo'qotishlarni hisoblashdan boshqasiga yaramadi. Ta'mirlash ishlari olib borilayotgan vaqtda uyning devori qulab tushdi. Hattoki bu kimning xatosi ekan, quruvchilarnimi yoki ta'mirni cho'zgan uy egalarini deb o'ylab qoldim. Xayriyatki bundan hech kim jabr ko'rmadi. Bunday uyda istiqomat qilish ancha xatarli. Bu yuk mashinasi juda ko'p o'tindan iborat edi. Yo'l juda yaxshi edi. Nima deysiz? Va buning uchun rahmat. To'g'risini aytganda bunday yo'ldan o'tin tashish katta xato. Va bu yerda kran o'z yukining og'irligiga qarshi tura olmagan yana bir holat aks etgan. Ko'rinib turibdiki, yuk mashinasining korpusi yomon yopilgan. Shuning uchun tormozlash natijasida hamma narsa yo'lga to'kilgan. U tashiyotgan yuk unchalik qimmat emasligiga umid qilamiz. Menimcha bu haydovchi o'zini umidsiz ahvolga solib qo'ydi va birovning yordamisiz u bu tuzoqdan chiqa olmaydi. Qiziq, u qanday qilib bu chuqurga tushib ketdi ekan? Xo'sh, sizning ham hayotingizda mana shunday omadsiz holatlar uchraganmi? Unday bo'lsa, buni izohlarda yozib qoldiring. Agar video tasmalarida muhrlangan bo'lsa, ushbu videolarni bizga jo'nating. Biz esa ulardan ajoyib to'plam qilib sizlarga havola etamiz.